Aziz do'stlar, bugun xudo xolasa mana testga chiqamiz deb niyat qildim. Anchadan beri test qilmayotgandik, ayrim sabablarga ko'ra. Xudo xolasa mana sizlarga ajoyib video testlarni taqdim qilamiz. Silverstone Fr kompaniyasining radar detektorlarini test qilamiz va aynan shu multiradarga, chunki ko'pchilik multiradar haqida mendan so'ragan, multiradardan kelayotgan jarimalar haqida ham ma'lumot berib o'tmoqchiman. Qisqacha qilib, multiradardan kelayotgan jarimalarni bekor qilsa bo'ladimi yoki yo'qmi? Shu savollarga testimizdan keyin javob olasiz albatta. Multiradar bizda hozir uspet qilmay qoldim. Lekin multiradar ko'rib turibdi, MR chiqib turibdi. Sochi Pro radar detektori. Oldimizda o'ng qo'lda multiradar bor do'stlar. Hozir bir yo'qolib ketdi yana. Qani ko'ramiz, yana topadimi yoki yo'qmi qaytadan. Multiradar. Topdi yana multiradar do'stlar, gapirish mumkin emas. Qarayla qatta multiradar, hozir ko'rsatam sizlarga. Mana o'ng qo'lda multiradar ishlab turibdi. 180 VK ekan mana do'stlar. Gap yo'q. Sochi Pro ajoyib radar detektor. Puli ham zo'r, o'zi ham zo'r. Puliga yarashadigan, ya'ni shu soatvestuyushi puliga demoqchiman. Ajoyib radar detektor olib bemalol ishlasangiz bo'ladi. Do'stlar, Sochi Pro radar detektorda hozir ultradar old tarafdan kelyapmiz. Lobga qarama qarshi, ya'ni multiga qarshi kelyapmiz hozir. Kuzatamiz. Uzoqda turibdi ultradar ishlab. Bo'lding chap tarafida. Ultradar. Top ultradarni. Qaraydi mana, multiradar hozir mana chapdan o'tiribdi. 180 VKA multiradari turibdi. Chap tomonda do'stlar, ko'rdik-a? Gap yo'q. Oldidan ham, orqasidan ham yomon topmayapti. Ajoyib topyapti. Albatta, atrojeniya bilan ishlaydi. Lekin yaxshi topyapti. 0166 prashivkada Sochi Pro do'stlar. Do'stlar, mana hozir testdan keldim. O'zingizlar ko'rdingizlar natijalarini, qanaqa ishlagani multiradarga. Aynan multiradarga test qildik sizlar uchun. Xo'p, endi multiradarni bekor qilish bo'yicha. Qisqasi, do'stlar, 975-chi qaror asosida multiradardan kelayotgan barcha jarimalarni bekor qilsangiz bo'ladi. Haqqingizni talab qilib olsangiz, albatta u sizni foydangizga ishlaydi do'stlar. Endi men nima demoqchiman? Bu bilan tezlikni oshiring, multiradarga bemalol tushing va siz baribir oxir-oqibat bekor qilishingiz mumkin degan gap yo'q do'stlar. Aslo boshqa tomonga o'girmang, iltimos sizdan. Tezlikni oshirish tarafdori emasman do'stlar. Va yana bir iltimosim bor, chegirmani 5 emas 10 km/soatga qilib belgilashni iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Bizni ko'rayotgan mana shu tegishli tashkilotlarga va organdagi insonlar agar kuzatayotgan bo'lsa, iltimos qilamiz xalq nomidan, o'zim nomidan ham shaxsan. Menga juda ham ko'p shuni yozyapsizlar lichkamga. 10 km/soatda qachon bo'ladi deb so'rashyapti. Xudo xolasa yaxshi niyat qilamizki, 5 km emas 10 km/soat chegirmani ko'tarib shaharda, butun O'zbekistonda shuni joriy qilinadi deb umid qilamiz. Do'stlar, videolarimiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling. Oldimizda bundan ham ajoyib videolar bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.